Beriroqqa ko'rsat. Mana yangi nav pishish vaqtiga haligacha bor. Iyulga o'tadi. Hozir iyunni 27-число si. Tagini ko'rsat mana. Bu mana 3 yoshlik mana. Yulib olishim ham mumkin. 3 yoshlik O'zbekiston Respublikasida yangi nav, yangiliklardan kalibri 80-75 gacha boradi. Bu shaftolini navi Honex bo'ladi. Qani, kommentariyada yozinglarchi, Honex so'zini o'zbek tiliga tarjima qilganda qanday ma'no beradi? Shaftolisini yegani kelaverasizlar, do'stlar. Juda ham shirin va qizil. Pishish vaqti yilga o'tadi, lekin eksport bop nav hisoblanadi. Eksport jarayonida bemalol холодильник siz oddiy Kamazda ham 10 kundan oshiq yuradi. Do'stlar, videoga like bosamiz. Qani, kommentariyada javob kutaman. Bizni kuzatishda davom etinglar, do'stlar. Buni kuzgi mavsum uchun ko'chatlaridan yetishtirib qo'yganmiz. Заказ qilish uchun 94 139 33 39 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar. Salomat bo'lasizlar, do'stlar. Bizni kuzatishda davom etinglar.